Xalq qabulxonalari, har bir hudud va sohadagi real manzara, asl holat va mavjud muammolarni aniqlash uchun tutilgan ko'zgu. Sirdaryoliklarni ko'p yillardan beri qiynab kelayotgan yo'l muammosini bartaraf qilish borasidagi harakatlar, ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlash yo'lidagi choralar. Bular Sirdaryo viloyat xalq qabulxonasi sektor rahbarlari o'rganishlaridan keyingi jarayonlar. Boshqa yechimini kutayotgan masalalar ham muxbirimiz e'tibordan chetda emas. Hozir shu haqda. Guliston tumanining Beshbuloq qishloq fuqarolar yig'indi yashovchi aholidan Mingchinor ko'chasidagi yo'llar ta'mir talabligi, kuz-qish mavsumida mahalla ahli, ayniqsa yosh bolalarning maktabga borib kelishida katta qiyinchilik yuzaga kelayotgani xususida tuman xalq qabulxonasiga murojaat kelib tushadi. Sektor rahbarlari bilan ushbu muammo atroflicha o'rganib chiqildi va Mingchinor hamda Mevazor ko'chasiga tosh shag'al bilan tekislash ishlari boshlab yuborildi. Tumanning Sharq haqiqati mahallasi aholisi uzoq yillardan buyon ichimlik suv muammosidan qiynalib kelardi. Aholi murojaatlari o'rganilgandan so'ng bir donadan tik quduq va suv minorasini qurish, ikkitasini rekonstruksiya qilish, ichimlik suv tarmoqlarini tortish ishlari boshlab yuborildi. Shuningdek, Yulduz mahallasining Oqtosh, Nasaf, Yangi hayot, Nasaf ko'chalaridan o'tgan zovurlar ham aholi murojaatlaridan so'ng tozalanib, natijada tomorqalarga oqar suv kirib bordi. Minglab oilalarning daromadi yaxshilanadigan bo'ldi. Sohilobod qishloq fuqarolar yig'ini aholisi hududdagi 17-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti eskirib, bugungi kun talablariga to'la javob bermay qolgani va muassasani kapital ta'mirlash amaliy yordam berishni so'rab murojaat qilishdi. Muassasa tumanning investitsiya dasturiga kiritildi va ajratilgan 6.2 milliard so'm mablag' evaziga 90 o'rinlik maktabgacha ta'lim tashkiloti o'rnida mutlaqo yangi ko'rinishga ega bo'lgan 140 o'rinlik bog'cha qurilishi boshlab yuborildi. Keyingi manzil Sirdaryo tumani, Hikmatli mahallasi aholisi Marjona nomli nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini tezroq ishga tushirish bo'yicha amaliy yordam so'rab murojaat qilishdi. Joriy yilda qurib bitkazilgan ushbu muassasa 150 o'ringa mo'ljallangan. Karantin sababli yopilgan xususiy bog'cha o'rganishlardan so'ng sanitariya talablariga to'la rioya qilgan holda yana qayta ochildi. Ushbu mahallaning yo'llari ham ta'mir talabligi bois aholi e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Xalq qabulxonasi sektor rahbarlari bilan hamkorlikda ish olib borib, ko'chaga tosh shag'al yotqizildi va ta'mirlash ishlari bajarildi. Shuningdek, Orzu mahallasining Mashal va Nasafber ko'chalariga tosh shag'al to'kilib, asfalt yotqizildi. Ushbu mahallaning 4-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti binosining isitish tizimlari to'liq ta'mirlab berilmoqda. Oqibat mahallasidagi 1-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining isitish tizimlari nosozliklari bartaraf etilmoqda. Shu bilan birga Paxtakor mahallasi hududidagi 27-chi sonli umumta'lim maktabining isitish tizimlarini ta'mirlash bo'yicha fuqarolar murojaatlari o'rganilib, muassasa qish mavsumiga to'la shay holatga keltirildi. Xalq qabulxonasiga kelayotgan biror bir murojaat e'tiborsiz qoldirilayotgani yo'q. Bu dargoh bundan buyon ham odamlar dardu tashvishlari bilan yashab, masalalarning amaliy yechimi bo'yicha ishlarini davom ettiraveradi. Ayni shu maqsadda davlatimiz rahbari topshirig'iga binoan shu kunlarda viloyat bo'ylab vazirlik va idoralarni jalb qilgan holda ommaviy qabullar tashkil etilmoqda. Jonli muloqotlar tafsilotlari to'g'risida keyingi dasturlarimiz orqali atroflicha ma'lumot berib boramiz.